Anbar viloyatining bepoyon qumliklari islomiy davlat uchun tabiiy chegaradir. U ko'p yillardan beri jang maydoni bo'lib keladi. Amerikaliklar bu yerdaliklarda o'z istehkomlarini qurishgan. Hozir ham dushmanning eng afzal ko'radigan quroli u payti bo'lgani kabi yo'l cheti bombalari. G'arma shahrida hukumat kuchlari islomiy davlatning oxirgi qoldiqlariga qarata o't ochishar ekan, biz ham u yerga yetib keldik. Islomiy davlat g'armadan chekingan. Biz o'zini xalq mobilizatsiya bo'limi deb ataydigan bir guruh lashkar jangchilari bilan uchrashdik. Ular asosan shia musulmonlardan tashkil topgan ko'ngilli askarlar. Ularga o'z harbiy ustboshini o'ylab topgan jozibali qo'mondon Shayx Ali Dahish boshchilik qiladi. Bu kabi lashkarlar islomiy davlatning yirtqich hamlalariga dosh bera olayotgan guruhlardan biri. Lekin Anbar viloyati sunniylarniki. Shunday ekan, shayxning askarlari mazhabiy mojaroga kirib qolishmasmikan? Ahmil rayat al-Iraq, amathil al-Iraq, kull al-Iraq. Men o'zim bilan Iroq bayrog'ini olib yuraman. Chunki men na sunni, yo'na shia, balki butun Iroq vakiliman, deydi qo'mondon. This is what they call the front line and the sense of Bu hudud front chizig'i ekan, ya'ni lashkar qo'shinlari yaqindagina islomiy davlatniki bo'lgan anovi ariqning naryog'idagi istihkomlarni hujumga olayapti. Otishma asosan bir taraflama bo'lmoqda, chunki bu yerlarda islomiy davlatning uncha ko'p jangchilari qolmagan. Lekin bizga ketishni maslahat berishyapti, chunki bu otishma ularni yana jonlantirishi xavfi bor ekan. Dar haqiqat, islomiy davlat hali Anbar viloyatidan chiqib ketdi deyishga erta. Iroq armiyasi bilan safar qilayotgan boshqa bir BBC jamoasi islomiy davlat hujumiga uchradi va otishma boshlanib ketdi. Anbardagi jangning tabiati shunday, dushmanni deyarli ko'rib bo'lmaydi. Islomiy davlatni Anbardan to'la quvib chiqarish Iroq hukumatı uchun hayot-mamot masalasidir. Hukumat yil oxirigacha buning uddasidan chiqishini aytayapti. G'arblik diplomatlar bu bashoratni dastaklashayapti, lekin u o'ta qiyin vazifa bo'ladi. John Simpson, BBC News, Anbar Province.